Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda корабль modelimizni обзор qilib o'tamiz. Ko'rishlar mumkin, juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Печёный ассорти nima qo'ysalaring ham juda ham chiroyli turadi. Обзор ni boshlashdan oldin eslatib o'tamiz. Videomizga like, videomizga комментарий, kanalimizga подписка, telefon raqamlarimiz 97 628 8808, bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlari mumkin. Do'konimiz manzili Qo'qon Farobiy bozori, 20-do'kon. Sotuvda bor, kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Корабль imizni to'rt burchagidan va dumalog'idan ham bor sotuvda, kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Ko'pchilik bizni obuna bo'lmasdan, like bosmasdan tomosha qilishar ekan. Obuna va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysalaring, biz qo'yib borayotgan barcha videolar telefonlaringga kelib turadi. Xo'p, обзор ni boshlaymiz. 3 ta pog'onasi, bolt gaykasi va oyna qatiradiganlar bor va bitta tana bo'ladi. Ko'rishlari mumkin, juda ham ajoyib, juda ham chiroyli chiqqan. Narxini 150 ming qilib beramiz. Оптом ga ham, коробка ga ham bir xil. Do'konimizda bor, kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Dastxonlarini juda ham ochib, chiroyli qilib turadi inshaalloh. Narximiz yaxshi, narximiz ham yaxshi, Xudo xohlasa. Narxini yana bir eslatib o'tamiz. Narxi 150 ming so'm. Kami yo'q. Коробка ga ham, donaga ham bir xil. Bizni kuzatib borganlaring uchun juda ham kattakon rahmat.